15 marta dori bilan bola tushirgan. Nima deyapsiz? A siz xo'jayinlarisiz, nahotki siz ham kontratsepsiya uchun konsultatsiyaga olib bormagansiz ayolingizni? 15 marta ayol qandoq homilani tushirishi mumkin? Man hayronman. 15 martalab ayol tabletka ichib bola tushirgan, hozir qon ketishdan qayerga boray deyishyapti. Bu qanaqasi? Kontratsepsiya degan so'zni bilasizlarmi? Homiladan saqlanish. Lekin homiladan saqlanish deganda biza faqatgina erkak kishiga rezina vositasini ishlatishni o'ylaymiz. Bu noto'g'ri. Lekin oilada 4ta 5ta bola bo'lsa, ayol yana ham yugurib borib manga o'xshagan ginekologlarga tabletka bering, bolani tushirib deydi. Har homilani tushirayotganda ayol qon ketishdan aziyat chekadi. Hozirgi paytda bizada zamonaviy kontratsepsiyalar bor. Siz faqat spiral haqida o'ylayotgan bo'lsangiz, bu noto'g'ri. Spiral bu массовый, o'sha ayol o'zi kontrol qilolmasa, dorisini icholmasa, implantini qo'yishga shifokorga murojaat qilolmasa, zamonaviy metodikalarni bilmasa, albatta spiral qo'ydiradi. Lekin spiral asoratlari ham bor: qon ketishi bor, og'riq berishi bor, shamollash chaqirishi bor. Yaxshi agar spiral to'g'ri kelsa. Agar spiral to'g'ri kelmasa, bu degani abort qilish emas-ku. Spiraldan tashqari implant bor, transdermal plasterlar bor, ring, bu maxsus кольцо, maxsus dumaloq shaklda bo'luvchi qinga ishlatiladigan uzuk deymiz, lekin u shunchalik yumshoq uzuk deb ham aytolmaysiz. Qinga hayzi 5-kuni qo'yiladi, 28-kuni olinadi, ayol o'zi bu narsani amalga oshiradi. Undan tashqari ishlatiladigan dori vositalar bor, tabletkalar. Butun Yevropa isbotlab berdi, eng zamonaviy, zarar yetkazish bo'yicha eng past nuqtada turadigan va tabletka ishlatayotgan ayollarimizda homila bo'lib qolish vaziyati eng past. Albatta murojaat qilinglar va eng kuchli kontratsepsiya vositalarini biz shifokorlardan bilinglar. Agarda mani fikrimga qo'shilsangiz yoki qo'shilmasangiz, o'z fikringizni kommentariyada tashlab keting.